Yakunlangan haftada musulmon olamida Ramazon hayiti keng nishonlandi. Muqaddas Ramazon oyining har bir kuni, har bir daqiqasi mehr-muruvvat, saxovat va oqibat kabi odamiylik xislatlarini namoyon etgani bilan qalblarimizga nur, ajib surur bag'ishlaydi. Sababi bu oyda odamlar orasida ezgulik, yaxshilik, ayniqsa saxovat va bag'rikenglik rishtalari yanada mustahkamlanadi. Qo'shni qo'shniga, mahalladoshiga fayzli dasturxon yozib, iftorlikka chorlashi, tandirdan yangi uzilgan issiq nonni bir-biriga ilinib, birga baham ko'rishlari mohir Ramazonning ajib fazilatlaridir. Dasturxoni to'kin, xonadonlarda Allohning jamiki ne'matlari bisyor, qalblari nurafshonligidan umrlari fayzli o'tayotgan yurtdoshlarimiz bu oyda ham ming yillik bobo meros qadriyatlarga sadoqatini yana bir bora namoyon qildilar. Butun dunyo mu'min musulmonlari katta shodiyona va xursandchilik bilan o'tkazgan Ramazon oyi yakunlanib, Alloh taoloning rahmati yog'ladigan, qalblar zavqlanadigan, mehr-saxovat, muruvvat rishtalari yanada mustahkamlanadigan qutlug' Ramazon hayitini Amudaryo tumani xalqi ham ko'tarinki kayfiyat bilan nishonladilar. Tumandagi masjidlarda Ramazon hayiti namozi o'qildi. Erta tongdan yurtdoshlarimiz savob umidida hayit namoziga oshiqdilar. Yusuf Eshon bobo jomi masjidida hayit namozini ado qilish uchun yig'ilgan yurtdoshlarimiz avvalo shu kunlarga tinchlik va omonlikda, to'kin sochinlikda yetkazgan uchun yaratganga shukrona qilib duoga qo'l ochdilar. Hayit maruzasida imom xatib muqaddas islom dinimiz buyurgan ibodat va amallarni muborak Ramazon oyida chin dildan, ixlos bilan emin erkin, tinchlik va farovonlikda ado etayotganimiz yurtimizdagi jamiki mu'min musulmonlar uchun chinakam baxt va saodat ekanini alohida e'tirof etdi. Dar haqiqat, prezidentimiz xalqimizga yo'llagan Ramazon hayiti tabrigida ta'kidlaganidek, islom dini tinchlik, ezgulik va insonparvarlik dinidir. Muqaddas kitoblarimizda tinchlik, omonlik, o'zaro do'stlik va ahillikda intilib yashash chin mu'minga xos fazilatdir deb ta'kidlagan ham bu fikrni tasdiqlaydi. Bu yilgi Ramazoni sharif kunlarda ana shu qadriyatlar hayotimizda yanada yorqin namoyon bo'ldi. Mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar dinimizning asl mohiyati bilan uning olijanob g'oya va tushunchalaridan uyg'un va mushtarak ekanini barchamiz yana bir bor chuqur his qildik. Pok niyatlar ijobat bo'ladigan ushbu oyda diyorimiz musulmonlari diniy amallarni emin-erkin ado etishlari uchun barcha sharoitlar yaratildi. Bemorlar, nogiron va keksa insonlar, kam ta'minlangan oilalar, ehtiyojmand qatlamlarga mehr va e'tibor yanada kuchaydi. Buni birgina misol, ya'ni ko'makka muhtoj insonlar uchun 20 milliard so'mdan ziyod moddiy yordam ko'rsatilib, mahalla va xayriya tashkilotlari tomonidan barcha hududlarimizda iftorlik va ehson marosimlari o'tkazilgani ham tasdiqlaydi degan edi prezidentimiz Ramazon hayiti tabrigida. Ramazon oyida Alloh taoloning rahmati yanada kengroq yog'iladi. Shu bois insonlar bir-birlariga yaxshiliklar, savobli ishlar qilishga intiladilar. Tumanimizda ham qutlug' Ramazon oyi davomida va Ramazon hayiti arafasida har bir mahallada mehr-muruvvat, xayriya va ehson tadbirlari amalga oshirildi. Homiylar ishtirokida xayriya tadbirlari tashkil etilib, tumanimizdagi ovul va mahallalarda yashovchi turli xil hayot tasodiflari tufayli ota-onasidan ayrilib, chin yetim bo'lib qolgan voyaga yetmagan bolajonlarning, ehtiyojmand oilalarning holidan xabar oldilar. Yurtdoshlarimiz bilan dildan suhbat qurilib, Ramazon hayiti munosabati bilan ularga kundalik ehtiyoj mollari, oziq-ovqat mahsulotlari ehson qilindi. Hayit namozidan keyin ham yurtdoshlarimiz, jamoat tashkilotlari faollari, tadbirkorlar, butun xalqimiz xayr-ehson, saxovat tadbirlarida ishtirok etishdi. Zero chin dildan qilingan xayru saxovat va ehson bu ezgulikni kasb qilgan har bir insonga Alloh behisob savoblar, yaxshiliklar ato etishini ulug' muhaddis ulamolarimiz o'z asarlarida takror va takror e'tirof etib, bir miskin qalbga mehr baxsh etib, o'z hadiyasini chin dildan berguvchi inson har jihatdan to'kis va ma'nan badavlat bo'lishini ta'kidlaganlar. Ramazon hayiti kishilar o'rtasida mehr-muruvvat, o'zaro hurmat va rahm-shafqat tuyg'ularini yanada mustahkamlab, ming yillardan buyon ota-bobolarimizdan meros sifatida kelayotgan sof diniy va milliy an'analarni yanada kuchaytirdi. Mu'min musulmonlar kelasi Ramazon oyiga, hayit bayramlariga eson-omon, tinchlik-xotirjamlikda, bag'ri butunlikda yetkazishini yaratgandan so'rab duoga qo'l ochdilar. Thank you.
9-aprel kuni Amudaryo tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli Barkamol avlod bolalar maktabi tomonidan tashkil qilingan Barkamol avlod bolalari nomli festivalning g'oliblarini taqdirlash marosimi o'tkazildi. Aytish kerakki, Qoraqalpog'iston Respublikasi Barkamol avlod bolalar maktabining 2024-yil 4-martdagi buyrug'iga asosan shu yilning aprel oyida barcha tuman va shaharlardagi Barkamol avlod bolalar maktablarida shu nomdagi festivalning tuman bosqichlari tashkil etilmoqda. Ushbu buyruq asosida Amudaryo tumani Barkamol avlod bolalar maktabida ham 1-apreldan to 8-aprelga qadar festivalning o'tkazish tartibi va nizom talablariga asosan 7 yo'nalishda ko'rik-tanlov va musobaqalar tashkil etildi. Barkamol avlod bolalar maktabida madaniyat va san'at, texnik konstruktorlik va modellashtirish, hunarmandchilik va qo'l mehnati, turizm va ekologiya, oliy ta'lim muassasalari va maktabga tayyorlov, jismoniy tarbiya va sport hamda xorijiy tillar yo'nalishlari bo'yicha faoliyat yuritayotgan to'garaklarning a'zolari 7 yo'nalishdagi musobaqa va ko'rik-tanlovlarda o'z bilim va malakalarini sinovdan o'tkazdilar. 9-aprel kuni tuman madaniyat markazi binosida festivalning yakuniy qismi, ya'ni 7 yo'nalish bo'yicha o'tkazilgan ko'rik-tanlov va musobaqalarda g'oliblikni qo'lga kiritgan iqtidorli va bilimli o'quvchilarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Barkamol avlod bolalar maktabi direktori Qadirboy Ismailov hamda direktor o'rinbosarlari Temur Najimov, Dilhuza Kazakovalar hamda tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'lim boshlig'i Yalg'oshboy Shomurotovlar ishtirok etdi. Shuningdek, Barkamol avlod bolalar maktabining Beruniy tumani va Nukus shahri maktablari direktorlar ham mehmon sifatida qatnashdilar. Festival ishtirokchilari dastlab Barkamol avlod bolalar maktabi to'garak a'zolari tomonidan tayyorlangan ko'rgazma va 7 kun davomida tashkil etilgan ko'rik-tanlovlarda g'oliblikni qo'lga kiritgan o'quvchilarning ijod namunalari bilan tanishdilar. So'ngra Qoraqalpog'iston Respublikasi Barkamol avlod bolalar maktabi direktori Qadirboy Ismoilov hamda tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i Yalg'oshboy Shomurotovlar festival tadbirini ochib berdi. Ochilish marosimidan so'ng maktabning turli to'garaklari a'zolari tomonidan tayyorlangan konsert dasturi mehmonlarga namoyish qilindi. Konsert dasturi davomida 7 yo'nalish bo'yicha o'tkazilgan ko'rik-tanlov va musobaqalarda g'olib bo'lgan o'quvchilarni taqdirlash marosimi ham o'tkazildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi Barkamol avlod bolalar maktabi direktori hamda tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i g'olib o'quvchilarga maktab ma'muriyati tomonidan tayyorlangan diplom va esdalik sovg'alarini tantanali tarzda topshirdilar. Bir hafta davomida o'tkazilgan ko'rik-tanlovlar va musobaqalar yakunlariga ko'ra, madaniyat va san'at yo'nalishining liboslar dizayni ko'rik-tanlovida Charosoy Jumaniyozova, texnik konstruktorlik va modellashtirish yo'nalishining robototexnika ko'rik-tanlovida Bekzod Rajapov, hunarmandchilik va qo'l mehnati yo'nalishining milliy kashtachilik bo'yicha o'tkazilgan ko'rik-tanlovida esa Dilruz Chorshamovalar birinchi o'rinni qo'lga kiritishdi. Turizm va ekologiya yo'nalishida o'tkazilgan landshaft dizayni ko'rik-tanlovida Muyassar Seitboyeva, oliy ta'lim muassasalari va maktabga tayyorlov yo'nalishining mental arifmetika bo'yicha o'tkazilgan ko'rik-tanlovida Javohir Egambergenov, jismoniy tarbiya va sport yo'nalishi bo'yicha o'tkazilgan shaxmat musobaqalarida Behruzbek Haytjonov hamda xorijiy tillar yo'nalishining ingliz tili bo'yicha o'tkazilgan musobaqalarida Yunusbek Ismoilovlar g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Tumanning turli ovul va mahallalarda yashovchi yuzlab ishtirokchilarni qamrab olgan mazkur festival Barkamol avlod bolalar maktabi o'quvchilarining bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish, bolalar, o'smirlar va yoshlarning maktabdan tashqari ta'lim sohasidagi bilimlarini yanada mustahkamlash kabi maqsadlarga xizmat qilgani bilan nihoyatda ahamiyatli bo'ldi.